Men tufayli kelmasa ekanmi? Yo, darsni seshanbaga qoldiribdi faqat shu hafta. Qandaydir muammosi bor ekanmi? Bu odam faqat bu yerda ishlamaydi-ku, kasalxonada ish chiqqandir, bemori bordir. To'g'ri. Uni bemori bor. Iya. Rash qilyapsanmi? Kechamda. Nega rash qilarkanman? Ha, shunaqa. Ayrilsang ham xayoling unda. Juda yomonsizlar-da, choli qushini qiynamanglar. Ayrılıkın birinci kulları kıyın otadı ozı. Barbar otup getirdi. Şundayım. Namalar geçe demedik. Ha, otadı, otadı. Amayla, bopta. Eğer ders bulmasa, bizden bir mırkaylık. Yiğitler hakkında geplaşalımız. Gülce, hiç ne mi gideyim sen, hop mu? Hop. Kana bir yakı gelişen. Ben yıkara. Dedeyini o, koy. Şu yerde oturasan. Hiç nimaga tegmaysan, bo'ptimi? Bo'pti. Qara, bu kursi aylanadi. Murad bey. Men markaziy kasalxona shifokorlaridan Gulerzoda Fattohman. Kasalxonamizda ro'y bergan noxush hodisa haqida xabar bergani keldim. Sen kimsan? O'zingiz kimsiz? Davom etavering Fattoh bey. Kechirasiz. Davom eting, eshityapman sizni. Doktorlarimizdan biri Kamron bey bemorini noto'g'ri davolab jiddiy asoratga sababchi bo'ldi. Kamron bu ismni qayerdadir eshitgan deyman. Avval u qon quyishni amalga oshirgandi. Ha, o'sha mashhur doktor. O'zi bilan hali tanishmagandim. Demak, siz sababchi bo'lar ekansiz. Siz juda yaxshi doktorsiz. Sog'liq boshqarmasidagilar ham buni inobatga olishadi albatta. Bekorga xavotirlanyapsiz. O'z kasbingizda hali yana muvaffaqiyatlarga erishingizdan, Narimon xonimni ham davolay olishingizdan shubham yo'q. Tushunishimcha, gaplashgingiz yo'q. Yolg'iz qolmoqchi bo'lsangiz kerak. Men Firidani ko'rishim kerak. Mishel yo'q. Kel, kel, kel bu yoqqa. Qani? Bo'ldi. Qani? Bo'ldi. Voy. Bo'ynimni bura olmayapman. Yostig'ingdan qo'g'irchoq yasasang shunaqa bo'ladi-da. Mishel, uqalab qo'y. Xo'p, kela qol. Og'riyaptimi? Judayam. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Labbay xo'jayin. Xo'jayin, boshqa ishingiz bo'lmasa men bora qolay. O'tir jumali, bir choy xo'rlik qilaylik. Hozir aytaman. Bu yoqqa kel. Bizni uyimizni sotib olgan chera jizodalarini Azeliya xonimini bilasan. U haqda bir surishtirib ko'r. Tinchlikmi? Bir muammo chiqdimi xo'jayin? Chiqdimi yo'qmi? Shunda aniq bo'ladi. Sen bir surishtir. Ammo bunu hiç kim sezip kalmasın. Aynısı Cameron. Hop buladı. Hoş. Allah keşkür. Kana cümle gebir. Kaleysen. Yakışmaz. Kemçilikler yok. Huda keşkür. Sen bile oturup gebleşme genimiz gemence buldu. Şunda qamışlaringiz ko'p-ku xo'jayin. Avvallari tez-tez dardlashib turardik. Bolalar katta bo'lib, tashvishlar ham ko'paydi. Xudoim boshqa dardlarini ko'rsatmasin. Amin. Yusuf qalay? Yusuf qalay bo'lardi, yaxshi. Ana, yaxshi odamni yo'qlasang, o'z oyog'i bilan kelar. Sayfiddin aka. Tinchlikmi Yusuf? Besima xonimni shifoxonaga tashlab kelyapman. Bir nima bo'ldimi? Yo'q, Besima xonim tuzuk ekan. Nariman xonimning o'ng tomoni shol bo'lib qolganmish. Aytib qo'ydi ishkanda. Cameron meni tuzata olishini aytdi. Yagona umidim undan. Yo'qsa yashashni ham istamayman, Besima. Unday dema. Alloh uzoq umr bersin. O'g'lim tuzalasan dedimmi? Demak, tuzalasan. Xudo xohlasa. Sen ko'p gapirma, suv ber menga. Nariman xonim. Salom. Sog'liq boshqarmasidan kelyapman. Nazoratchi janob bilan gaplashdim, ahvolingiz haqida gapirdim. Agar shikoyat qiladigan bo'lsangiz, bu ishni o'rganib chiqar ekan. Shikoyat qiladigan bo'lsa, Kamrondan shikoyat qilasanmi? Mayli, men o'z vazifamni bajardim, qolgani o'zingizga bog'liq. Nariman? Hatto bi Kamronni to'g'ri davoladi degan fikrda. Agar o'g'limdan shikoyat qilsang, ishidan ayriladi. Uyni qaytarib olish uchun Cameron sudxo'rdan qarz olgan. Ishlamasa bo'lmaydi, Nariman. Shikoyat qilsang, uni xarob qilgan bo'lasan. O'zingga ham ziyon. Hammamizga ziyon yetkazasan. Cameron meni o'limdan saqlab qoldi. Nega shikoyat qilar ekanman? O'sha ukolni qilmaganida bolam ham men ham tirik qolmasdik. Bu yostiqni kim qo'ydi? Uyg'oqligida ham alaqsirashni boshladi. Iya, tarix kitobi. Voy. Oyog'i sinibdimi?
Balolardan asraydigan farishtang bor shekilli. O'quvchi qizimizdan xabar bormi? Bugun aytish uchun yoniga borgandim. Do'konalari bilan o'ynayotgan ekan. Kulishib hazillashayotgandi. Shuning uchun kayfiyatini buzishni istamadim. O'z dardlarimiz bilan yetarlicha kayfiyatini buzdik. Nariman shikoyat qilmayman deyapti, ammo Besima xonim baribir vahimaga tushib qopti. Uni nima qilishini bilib bo'lmaydi deyapti. Aslida men ham biroz xavotirdaman, o'g'lim. Xavotir olmang dedi. Nariman mendan shikoyat qilmaydi. Hech bo'lmasa ziyon yetkazishni xohlamaganimni biladi. Shikoyat qilsa ham qilaversin. Hech kimdan qo'rqadigan joyim yo'q. Bu ku to'g'ri. Ammo katta qarz olding. Shu odamlardan olgan pulingni qaytarib bersang-chi, 2-3 kunlik foizini bir amallab to'larmiz. Bu uyning puli. Firidening ishonchi dedi. Xayrli kech. Sizlarga ovqat olib kelgandim. Ora bo'psiz. Besima ham olib kelgandi. Men ovqatlandim. Mevalar ham olgandik. Behije berchi? Aslida tarvuz bo'lsa yerdim. Yemang. Mayli, xohlamay qoldim. Nega unday deysiz? Ozgina bo'lsa ham yeng. Yemayman, rahmat. Behije kesch, ikki qatsiz-ku axir. Hojatga qiynalyaptilar. Sizning bu ahvolingizni ko'rib qanday qilib vijdonlari qiynalmas ekan, hayron qolyapman to'g'risi. Kimni? Qo'yaveringda. Men ham bilay endi. Hech kimni orqasidan gapirishni istamayman. Ammo sizdan qutulsa, Kamron bega foyda bo'lardi. Kamron unday odam emas. Menga ziyon yetkazadigan ish qilmaydi u. Feride Kamron bey bilan siz tufayli ayrildi. Uni Feridega bo'lgan munosabati ma'lum. Sevgi odamni ne ishlarga undamaydi deysiz? Sizni o'rningizda shikoyat qilgan bo'lardim. Bu sohada ishlashini man qildirardim. Jazo olish uchun qo'limdan kelganini qilardim. Qo'rqmang, Nariman. Siz yolg'iz emassiz. Shuncha voqea sabab gaplasha olmadik. Azeli xonim qalay? O'g'rilarni ushlashibdimi? Yuzlarini ko'ra olmabdi. Kechasi o'sha yerda qoldingmi? Qo'rqib ketgan ekan. Iltimos qilganda men ham qoldim. Qachon keldinglar? Biroz avval. Ovqat olib kelgandik. Qorningiz och bo'lsa? Yo'q, rahmat. Bemor ziyorati qisqaroq bo'lgani yaxshi. Yur, Behije. Yaxshi qolinglar. Ertaga yana kelaman. Rahmat. Sizningcha shikoyat qilarmikan? Unday degan odam kerak unga. Kamronga ishonyapti. Xohlasangiz, Feridini bu ishga aralashtiramiz. Shunda albatta shikoyat qiladi. Aslo. Feride bu o'yindan tashqarida. Unga zig'ircha ham ziyon yetishini istamayman. Shuncha razilliklar ichida faqat u begunoh.
Xuddi meni singlimdek. Qovoq voy. Dumbul olifdagina. Siz bilan nima bo'lsa ham ayrilmayman, Kamron. Men sizsiz yasholmayman. Yo'q. Men ham sensiz yasholmayman. Jonim quvonchi. Shirindim meni. Gunohlaringiz, saboqlaringiz, shafqatingiz, shiddatingiz boringizcha qabul qilaman. Sizdan aslo voz kechmayman. Men ham sendan voz kechmagandim. Kamron bey. Hmm.
Aytganingizdek, Nariman xonimni tahlillarini oldik. Og'rig'im bor degani uchun bugun unga hech nima bermadim. Yaxshi, avval men ko'ray. Shundan keyin nima qilish kerakligini aytaman. Xayrli tong. Bugun havo yaxshimi? Quyoshni sog'indim. Gunesh bo'lsin mi ismi? Nimani ismi? Bolamizni. Ismini o'zi odamni istsin. Gunesh. Gunesh, yaxshi ism. Unga munosib ona bo'la olarmikim men? Bu ahvolimda bolaga qanday qarayman? O'zimga ham qaray olmayapman-ku. Bu o'tkinchi Nariman. Davolansang tuzalib ketasan. Senga ishonaman, Kamron. Ishonishni istayman. Kamron. Men o'lsam ham, o'lmasam ham, bolamizga ko'z quloq bo'l. Gunishim senga omonat. Nima bo'lgan taqdirda ham uni rizqini uvol qilma. Bu gapni qayerdan olding, Nariman? Katta qarz olganmishsan. Buni senga aloqasi yo'q. Yaqinda ota bo'lasan. Topganingni ehtiyotlab sarflasang bo'lardi. Senga hisob bermayman. Feride uchunmi bu? Feride uchun uyni qaytarib olmoqchimisan? Ha, Feride uchun. Men faqat Feride uchun yashayman, tushunyapsanmi? Men nima bo'laman? Sen yo'qsan, Nariman. Sen yo'qsan. Haliyam tushunmayapsanmi? Faqatgina Feride bor. Men bu hayotda faqat uning uchun yashayman. Sen haliyam buni ko'rmayapsanmi? Nafaqat barmog'imda. Qalbimda ham bor. Men faqat uning qalbi sifatida yashayman. Ko'rmayapsanmi? Qani qizlar, turinglar, bo'la qolinglar. Nonushtaga. Choliqchi. Men bilan yurchi. Xo'p bo'ladi. Men o'zim, sen boraver. Yostig'i ho'l bo'pti. Nega? Yig'labdi. Senga ish topdim. Ammo men yana Guljayga dars o'tadigan bo'lgandim. Shunaqami? Nega meni xabarim yo'q? Haliga aytmoqchi edim, ammo mavrida bo'lmadi. Monsieur Cameron e'tiroz bildirmasmikin? Shuncha voqeadan so'ng e'tiroz bildirmaydi menimcha. Menga qara. Maktabda shu ishga bog'liq bir janjal chiqarsa, ishdan bo'shatib yuboraman, xo'pmi? Bilib qo'y.
Mijgan. Sır saklay olasam mı? Bu kanday sır ekenigi bağlıq. Bir paytlar onam bunu dadamga bergan ekan. Keyin men tug'ilibman. Tushunishimcha meni asosim mana shu. Endi seniki bo'lsin. Neşe yıl buldu Jumalı. Kayırdan bileyi hocayın. Uzumu tanıganımdan beri yanıngizde ben. Karındaştınam yakın bulduk doğru mu? Gel kızım. Bacı. Rahmat. Rahmat mı canım? Hoş bulsun. Menga qara Jumala. Bir-birimizni bilganimizga ancha yil bo'ldi. Yaxshi kunimizda ham, yomon kunimizda ham birga bo'ldik. Yusufni ham bilaman. O'z bolamdek u. Necha marta duch keldim, ko'zi doim uyini derazasida. Qulog'idan tortib qo'yaman buni, xo'jayin, hech kimni bezovda qilmaydi. Unday qilma Jumala. Hammamiz u yoshdan o'tganmiz, bilamiz. Yigit kişiga sevgi yarashadi. Shaxsan men qarindosh bo'lishni xohlardim. Tushunmadim, xo'jayin. Ya'ni agar sen munosib ko'rsang, kuyov qilsak degandim. Yoshlar bir-biriga mehr qo'ygan bo'lsa, ularni boshini qovushtirib qo'yishimiz kerak. Baraka top bolam. Osh bo'lsin. Pochin Jumala afandi bilanmi? Xayrlisi bo'lsin-da. Tinchlikmi? Ke, mana bu yoqqa o'tir. Nejmiyani Yusufga bersak deyapmiz. Rostammi? Pochin dadasini fikrini bilib ko'rsin-chi. Nasib qilsa. Bu men uchun sharaf, xo'jayin. Mujgan qizimni men ham yoqtiraman. Mujgan? Bilmasam, Yusuf ko'ngil qo'ygach ushalmaydigan orzudek tuyulgandi menga. Ota-onasi bizga o'xshaganga berarmidi? O'zim o'rtada turaman. Nima kerak bo'lsa qilaman. Sen xotirjam bo'l. Rahmat xo'jayin, rahmat. O'zing yemaysanmi? Yaxshi ko'rasan-ku. Sen yeya qol. Senam. Kuldiradigan murabbo ekan bu. Yegan kular ekan. Kecham yig'lamas emish. Qani? Unda birga yeymiz. Thank you.
Bugün hamma dasturxon odobidan ikki baho oldi. Bu dorini muntazam ichishingiz kerak. Ertalab och qoringa bir qoshiq, kechqurun yana bir qoshiq. Rahmat. Salomat bo'ling. Shifo bersin. Xo'p. Taq-taq. Azaliya xonim. Shu xonim, beni aytmasak-ku. Xo'xshin. Senga zo'r xabarlarim bor. O'rtadagi sahifani ko'r. Nariman xonimga o'xshash bemorlarni 100% davolayotgan yevropalik bir shifokor haqidagi maqola. Men buni o'qib ko'rishim kerak. Uni manzilini ham oldim. Savollaring bo'lsa, maktub yozsang bo'ladi. Rahmat. Nima ichasan? Choy aytaymi, qahvami? Choy va qahva bilan qutulmaysan. Tabiat qo'yniga chiqamiz. Tabiat qo'yniga? Ha. Unday bo'lsa qarzdorman. Yaxshi. Opa, oyim bilan dadam sizni chaqirishyapti. Hozir. Nima bo'ldi? Yig'ladingizmi? Meni chaqirdingizmi, pochcha? Kel qizim, o'tir. Jumala afandi bilan gaplashdim. Yusufni senda ko'ngli bor ekan. Uyalib tortina degan narsa emas bu. Agar seni ham ko'ngling bo'lsa ayt. Dadangga xat yozaman. Jumala afandi bilan birga Tekirdag'ga qo'lingni so'ragani boramiz. Majgan. Qizim, tortinmay aytaver. Nima deysan, Mujgan? Xat yozaveraymi? Mayli, pochcha. To'rt majdiya. Qaytishda yayov kelar ekanman-da. Gulje, bo'la qol qizim, kech qolyapmiz. Buni sen men. Bu esa siz. Men oilamizni rasmini chizdim. Sizga yoqdimi? Barakalla, zo'r chizibsan. Unday bo'lsa bir o'p qo'yamiz. Meni boshimda shirin balosi, o'tkichan. Voy, yaxshi boring Muratbek. Gulje, ertaga yana kel, xo'pmi? Shirin qizcha. Gulje, ertaga yana kel, xo'pmi? Vidi, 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 vidi. Jim, uyat bo'ladi. Nima qilay? Ular ham sizga qarashmasin. Muratbek, ketyapsizmi? Ha, bugungi ishim tugadi. Oy, buncha shirin bo'lmasa-ya.